Assalomu alaykum azizlar. BBC O'zbek xizmati Toshkentda bu yerda bugun boshlangan madaniy meros haftaligi doirasidagi tadbirlarni yoritayapmiz. Bu tadbir doirasi demak ertaga Islom sivilizatsiyasi markazida birinchi marta musulmonlarning muqaddas kitobi bo'lmuş Qur'oni Karimning ikkita eng qadimiy nusxasi namoyishga qo'yiladi. Ayni paytda kelayotgan kunlarda demak Samarqandda jahon islomshunoslarining birinchi xalqaro konferensiyasi bo'lib o'tadi. Suhbatdoshimiz Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Islom sivilizatsiyasi markazi rahbari Shozim Minavarov. Shozim aka, demak bugungi tadbirning ahamiyati haqida qisqacha. Demak bugun mana hozirgina hammamiz guvoh bo'ldik. O'zbekiston buyuk chorrahalar, to'g'riroq O'zbekiston buyuk yo'llar chorrahasida nomi bilan xalqaro kongress ochildi. Bu kongress O'zbekiston madaniy boyliklari jahon to'plamlarida degan loyihani va loyiha a'zolari, loyiha tashabbuskorlarini tomonidan amalga oshirildi. Kongressda butun dunyodan kelgan deyarli Yevropa, o'sha MDH mamlakatlari, yaqin uzoq qo'shnilarimizdan kelgan va u yoki bu darajada O'zbekistonni madaniy boyliklari bilan qiziqadigan, tadqiq qiladigan hamda juda katta mutaxassislar, qo'lyozmalar bo'yicha, miniatyuralar, xattotlik san'ati bo'yicha mutaxassislar, olimlar, shuningdek muzeylar direktorlari, ilmiy muassasalar direktorlari kelishdi. Umuman jahon bo'yicha hammamizga ma'lum, eskidan sharqshunoslik mavzusi, sharq mavzusi ayniqsa Yevropa uchun, keyinroq borib Amerika Qo'shma Shtatlari uchun juda bir aktual dolzarb mavzu bo'lib kelgan. O'zbekistonni madaniy, ilmiy, ma'naviy boyliklari mavzusi ham juda ko'pchilikni qiziqtiradi. Chunki turli sabablarga ko'ra, buni ham hammamiz yaxshi bilamiz va albatta men ta'kidlamoqchiman, turli sabablarga ko'ra. Bu yerda kimnidir yomon niyati bilan emas, ko'proq tarixiy sabablar yoki sayohatchilar yoki oddiy migratsiya holatlari, ya'ni turar joyini o'zgartirish holatlari tufayli O'zbekiston hududida yoki O'zbekistonda tug'ilgan, hozirgi O'zbekiston hududida tug'ilgan, ijod qilgan, faoliyat yuritgan olimlarni yaratgan asarlari, turli sohalarda yaratgan asarlari, ular Farg'oniy bo'ladimi, Buxoriy bo'ladimi, to ta'bir joiz bo'lsa, mana hozirgi kungacha yaratilgan eng bebaho asarlar, durdonalarni qanaqadir qismi, juda muhim qismi butun dunyoga sochilib ketgan. Dunyodagi muzeylarda saqlanadi, ilmiy muassasalarda saqlanadi. Ana shu boyliklarimizni, ana shu qadriyatlarimizni to'plash, unda ulardan jamiyatimiz a'zolarini, ayniqsa yoshlarimizni bahramand qilish maqsadida ana shu O'zbekiston madaniyati boyliklari jahon to'plamlarida loyihasi amalga oshirilmoqda. Mana hozir aytayapmizki, O'zbekiston o'sha qadimiy qo'lyozmalarni, jumladan o'sha islomiy manbalarni dunyoga ochayapti, dunyodagi mutaxassislarga, jumladan o'sha g'arbdagi siz tilga olgan sharqshunos mutaxassislarga ochayapti degan deb ta'kidlayamiz, lekin savol tug'iladiki, hozirgacha ochilmaganmidi? Ya'ni nimalar o'zgaryapti? Miqyos o'zgaryapti? Yo'q, biz bu yerda ko'proq g'arb yoki sharqdagi mutaxassislarga ochayapmiz deyish niyatim yo'q. Bunaqa deganim ham yo'q, lekin biz ko'proq o'zimizning jamiyatimizga ochyapmiz. Ya'ni boshqa mamlakatlarda kerak bo'lsa, masalan, Rossiyada, Fransiyada, Germaniyada, Angliyada mana navbatdagi loyihani Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'ladi yaqinda. U yerda juda katta davra suhbati loyihalashtirilyapti. Ana u yerda saqlanayotgan aytaylik qo'lyozmalar yoki boshqa hamma amaliy san'atimizga xos bo'lgan juda ko'p san'at asarlari, bularni hammasi nusxalari yoki ushlar to'g'risida yaratilgan albomlar, kitoblar olib kelinyapti, bu yerda nashr qilinyapti. Mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda qo'yilgan mana navbatdagi jild ochib qarasangiz, Fransiyada saqlanayotgan Payg'ambar alayhissalomning meroj nomalariga, o'sha merojga chiqishlariga bag'ishlangan yagona original nusxa, faksimile nusxasi o'zidan ham chiroyli qilib yaratilgan. Ana shuni uni aqlga ham sig'dirib bo'lmas edi, aytaylik mustaqillikdan avval yoki 5-10 yil avval shu narsadan xalqimizga bahramand qilish. Buni olib kelib, ko'paytirib, biz kutubxonalarimizga, markazlarimizga, ilmiy
muassasalarimizga beryapmiz. Jamiyat a'zolarini bahramand qilamiz. Shu ma'noda men gapirdim. Endi mana bevosita siz mas'ul bo'lgan o'sha islomiy sivilizatsiya mavzusiga qaytadigan bo'lsak, bugun va kecha ham, demak, ochilishda bitta narsa ko'p tilga olindi, o'sha Shavkat Mirziyoyev o'rtaga tashlagan ma'rifatli islom tashabbusi. Endi masalan ba'zilar so'rashadiki, bu aftidan o'sha bu iborani biroz izohlash kerak o'xshayapti chamasi. Ya'ni islom o'zi ma'rifat bo'lsa, yana qanaqa ma'rifat deganda, bir mutaxassis sifatida bu tashabbusni mohiyatini qanaqa tushuntirgan bo'lasiz? Shu ana shu atama yoki shu terminni noto'g'ri tushunayotgan hamyurtlarimiz bo'lsin, chet eldagi vatandoshlarimiz bo'lsin, shularga aytishim kerakki, bu atamani islom ma'rifati deb tushunishsin. Chunki ma'rifatli islom va islom ma'rifati bu bitta narsa. Islom o'z mohiyati bilan insoniyatga ma'rifat keltirdi. Islom o'sha 7-8 asrlarda yaratgan o'zini ilmga chaqiriqlari, ilmga da'vatlari bilan, yaratuvchanlikka da'vatlari bilan, insoniylikka da'vatlari bilan, vaqtni qadrlashga da'vatlari bilan o'sha paytda, birinchidan butun islom olamida o'sha paytda va birinchi navbatda Movarinnahrda, bizning yurtimiz o'sha paytda shunaqa atalgan, ilmga, har tomonlama ilmga, bu ilohiyotshunoslik, shu islomiy ilmlar bo'ladimi yoki aniq fanlar bo'ladimi, barcha ilmlarga taraqqiyot bo'lishiga, taraqqiy qilishiga sharoit yaratdi. Aqlga sig'ilmagan darajada bu bir tomondan islom dini aytilik 8-9 asrlarda bu yerga kirib o'rnasha boshladi. 10 asrda Farg'oniyga o'xshagan, Buxoriyga o'xshagan olimlar yetishib chiqyapti. Ya'ni juda qisqa muddatda ham arab tilini o'rganib, ham arab tilida shu darajada juda buyuk kashfiyotlar qilinishga muvaffaq bo'lingan. Bu mana bugungi konferensiyani mavzusiga ham tegishli. Chunki dunyoda bizga o'xshagan yurtlar kam. Bu qanaqadir bir shavinizmga o'xshagan narsa ma'nosida aytayotganim yo'q. Aytaylik, juda ko'p mamlakatlar chorahani ustida joylashganlar kam. Istagan davlatingizni oling. Hindistonmi akam bilan tugaydi, Fransiyami dengiz bilan tugaydi, Rossiyami u yoq tugaydi. A bu yerdan, bu yoqdan turkiy qabilalar 6-7 asrdan boshlab buyuk ko'chishi boshlagan shimoldan janubga, bu yoqdan eronlar, arablar g'arbdan sharqqa ko'chgan, bu yoqdan Xitoy g'arb tomonga o'taman degan, bu yoqdan o'g'illar o'tgan, Iskandar o'tgan, ya'ni ular shunchaki o'tmagan, ular yoki shunchaki bir bu yerda yashab qolmagan, balki aynan madaniyatlar, aynan dunyoqarash, aynan ilm-fan, aynan diniy e'tiqod, bularni hammasi bir aralashgan holatda bo'lgan va ana shu haligi konglomeratsiya deydimi ilmiy tilda, ana shu aralashma, ana shu qorishma, yaxshi ma'noda qorishma islom dinini bu yerga kelib ildiz otishiga, mustahkam ildiz otishiga qulay sharoit yaratgan. Chunki bag'ri kenglik va har qanday dinga, boshqa dinga nisbatan bir hurmat bilan qarash, boshqa e'tiqodga, boshqa madaniyatga o'sha paytlardayoq shakllangan. Shuning uchun islom dinini kirib kelishi bilan ana shu buyuk islom sivilizatsiyasi, buyuk oltin davr, islomni oltin davri uchun sharoit undan oldin tarixiy nuqtai nazardan yaratib berilgan edi. Shuning uchun buni bir tabiiy deb qarash kerak. Maqsad ana shu davrlarni o'rganish, maqsad ana shu buyuk olimlarimizni buyuk bo'lishiga nima bo'ldi, nima sharoit bo'ldi, nima turtki berdi. Albatta islom dinining mohiyati, ildizlari va ayni paytda tarixiy qandaydir shart-sharoitlar ham mavjudligini olimlar o'rganishyapti va albatta biz xalqimizni bahramand qilamiz. Endi mana madaniy meros mavzusi o'zi unchalik ham yangilik emas. Yaqin o'tmishda masalan shunaqa paytlar bo'lganki, hatto ko'proq targ'ibot qilingan paytlar bo'lgan, o'sha Zamaxshariydan boshlab boshqa allomalar, Marg'ilonlar, boshqalar ko'p ta'kidlangan. Lekin ayni paytda ba'zi holatlarda, demak, o'sha o'tmishdagi bobolar bilan, ajdodlar bilan deyiliga, hozirgi reallik o'rtasida yoki avlodlar o'rtasida bir unchalik ham ko'p aloqadorlik bo'lmagan holatlarni ham ko'rdik-da, hozir nima o'zgaryapti? Ya'ni davlatni ko'proq, demak, qo'llab-quvvatlovini his qilyapsizlarmi? Bu sohada yondashuv o'zgaryaptimi? Butun dunyo, shu jumladan O'zbekiston jamiyati ham, biz ham ko'rib turibmizki, hozirgi davrga berilayotgan baho bu
bir tomondan juda buyuk texnologik o'zgarishlar. Mana shu yerdan turib butun dunyoga uzatyapsizlar ko'rsatuvni. Yoki mana kecha onkologik kasalliklarga qarshi emlash ishlari boshlanadi deyildi. Kechirasizlar. Ya'ni juda bir buyuk o'zgarish, ijobiy o'zgarishlar davri, ikkinchi tomondan juda tahlikali davr. Chunki bilmayman, bu mening shaxsiy fikrim, xuddi ayrim qismi jamiyatda. Mana reklamalarni ko'rsanglar, hatto bizda berilayotgan reklama, ayrim reklamalar mana chet eldan taqlid qilib olinayotgandir. Mo'ljalini yo'qotgan, mana orientatsiyasini yo'qotgan, orientirini yo'qotgan bir avlod paydo bo'lyapti. Dunyo bo'yicha men aytayapman. Buni ta'kidlamoqchiman. Men faqat qaysidir yurtga yopishtirib qo'ymoqchi emasman bu narsani. Yoki bir yoshlarni o'zlarini tutishlarida, ilm olishda, kasb egallashda qandaydir bir yangilik yaratishga intilish, o'zini taqdim qilish degan tarjimada shunaqa. Samoutvrjdeniye degan narsa bor. Ana shu narsa, ya'ni inson yo kasbi bilan, yo bir mashhur artist bo'lib yetishadimi, yo oddiy lekin mohir ishchi bo'ladimi? Ana shu yo'lni topishda bir qandaydir qiyinchilik bo'lyaptimi? Shu buyuk ideallar, buyuk g'oyalar krizisi bo'lyaptimi balki? De va ayni paytda ana shu kerak bo'lsa g'oyaviy tarqoqlikmi, ma'naviy tarqoqlikmi? Yana aytayapman, yoppasiga emas. Ajoyib insonlar bor, ajoyib yoshlar bor. Va o'sha Londonda ham, Parijda ham, boshqa da ham bir tomondan aytaylik, narkotik moddalar iste'mol qilayotgan yoki aytaylik, Gollandiyada har kuni ertalab borib o'zini haligi sigaretini shunday oladi aptekadan yoki ayrim mamlakatlarda jinsi bir xillarni bayroqlari ilinib qo'yib, bular mayli ulardan qat'iy nazar nihoyatda sog'lom fikrli, ajoyib insonlar borligini, kutubxonalar to'lganligini, mana bizda ham yoshlar hozir kutubxonalarga borib juda ko'p qiziqish bilan ijod qilishyapti, yosh oilalar paydo bo'ladi, lekin umuman olganda qandaydir qismi jamiyatni bir ana shu hozir men aytayotgan bir mo'ljalni olish, kelajakka qandaydir qarash, aniq rejalar tuzish kerak, shu balkim qiynalayotgandir. Ana shulardan, ana shu masalalar. Keyin bizni buyuk an'analarimiz bor. Xudoga shukurki, biz ularni yo'qotmaymiz. Mana siz hozir oldin juda ehtiyotlik bilan kelib, oldin salomlashib, keyin iloji bormi intervyuni deb so'r. Bu o'zbekchilik bu, o'zbekona odam bu. Yoshi katta insonga o'zbekona odam. Siz hech qachon mendan oldin mana eshikdan chiqib ketmaysiz. Istagan bu yerda hattoki eng zamonaviy kiyingan qizlarimiz ham yigitlarimiz ham mana shu eshikdan mendan oldin chiqib ketmaydi. Bu qonida bor. Sharqona o'zbekona odam. Lekin ana shu sharqona milliy an'analarimizni juda katta qismi islom dini bilan bog'liq. Ana shu an'analarimizni bundan ham kuchaytirish, bundan ham bir targ'ib qilish, buyuk ajdodlarimizni bebaho merosi mana shunaqa merosi bor. Deyish bilan mana kecha Facebookda ochib ko'rishingiz mumkin. Ibn Sino 11-chi asrdayoq meningit kasalini aniqlagan va davolagan degan pin deb atalgan narsani qo'ydim deb degan tarjimasini yozib qo'ydi. Ana sharhlarda yozishyapti. Men faxrlanaman deyapti. Shu yerda yashayotganimda. Mana ana shuni ommaviy kerak bo'lsa uyg'otish. Yoshlarimizga shuni singdirish, ana shu buyuk ajdodlarga munosib bo'lish, davomchi bo'lish maqsadida. Qolaversa kelajakka saqlab qo'yish, asrab avaylash maqsadida biz buyuk merosimizni o'rganishga kirishdik va mana davlat rahbarimizni juda katta o'sha mega loyihalardan bittasi bu Islom sivilizatsiyasi markazi, u mana qurilyapti, ertaga borib ko'rasizlar. Ayni paytda ijodiy ishlar ham davom etyapti. Va nihoyat, demak, oxirgi savol shu hozimaki, tafsilotlarga kirmagan holda bir islomshunos, islomshunos mutaxassis sifatida sizning fikringiz juda ham qiziq. Siz bilan oxirgi marta o'sha 2 yil oldin Londonda ko'rishgan paytimiz, o'sha yangilanish borasidagi mubohasalar, muhokamalar, jumladan o'sha diniy bag'ri kenglik borasidagi munozaralar endi boshlanayotgan paytida orada ko'p narsa o'zgardi. Sizning bahoyingiz qanaqa vaziyatga, ya'ni qayerdan qayerga kelindi hozir? Aynan shu masalada. Birinchidan bu bahoni juda ko'pchilik beradi.
hukumatli davlat rahbarimiz ham buni mana kecha Nukusda ham ta'kidladilar. Insonlarda kelajakka umid, ishonch paydo bo'ldi. Ikkinchidan mana juda buyuk xayriya ishlarini ko'ryapsizlar. Men o'sha Navoiyning buyuk baytini bilasizlar. Bir odamni agar ko'nglini ovlasa, agar Ka'ba bayron bo'lgan taqdirda, endi bu Navoiyni o'xshatishlari uni obod qilgan bilan teng, ya'ni shuncha savob oladi. A bunaqa ishlar juda ko'p qilindi. Men bir fuqaro sifatida, oddiy inson sifatida buni ta'kidlamoqchiman. Orada 2 yil ichida ana shu ishlar davom ettirildi. Xalqimiz ko'proq ana shu bo'layotgan loyihalarga, rejalarni kelajagiga, ularni aniq ekaniga ishonch hosil qildi. Orada O'zbekiston diniy erkinliklar sohasida yangi qadamlar qo'ydi. Bu qadamlarni mana bir ikkitasini o'zingizlar ham xabaringizlar bor. Ikkinchidan umuman inson erkinliklariga, fuqarolarga e'tibor, ularni qiziqishlari, manfaatlariga e'tibor kuchaydi. Suriyadan o'sha 162 tami ko'proq ayollar, ularning bolalari bilan juda qiyin sharoitlarda. Men Misrda fuqarolar urushi nima ekanligi o'sha Arab bahorida Misrda edim. Ko'rganman men nimaligini. Samolyot qo'ndirish, men ham odamlarni ko'chirib olib kelganman o'sha paytda. Umuman o'q otilayotgan joyda samolyotni qo'ndirish va uchirishni o'zi bu juda murakkab narsa. Ana shu sharoitlarda olib kelindi. Ular mana hozir jamiyatimizga yana singib borishiga sharoitlar yaratilyapti. Ikkinchidan o'sha mashhur va mash'um jasliq qamoqxonasi yopildi, bu to'g'rida e'lon qilindi. Chunki shu nomni o'zi dunyo bo'yicha juda ko'pchilikda bir noxush taassurotlar uyg'otgani hammaga ma'lum. Qandaydir bosqichlarda men buni Londonda ham sizga aytgan edim. Qattiqroq nazorat hamma sohalarda balki lozim bo'lgandir o'z paytida. Hozir ko'proq ishonch orqali insonlarga ko'proq sharoit yaratib berish orqali o'sha ko'ngilsiz voqealarni oldini olishga harakat qilinyapti va bu kutilgan natijalarni beryapti. O'zgarishlar shunda shulardan iborat, ya'ni hozirgi rahbarimiz olib borayotgan ishlar davom ettirilyapti va xalqimiz qo'llab-quvvatlayapti ularni. Katta rahmat. Demak, Toshkentdagi Islom sivilizatsiyasi markazi rahbari Shoazim Munavvarov edi. O'zbekistonda boshlangan, bugun ochilgan madaniy meros haftaligi doirasida tadbirlarni yorishda davom etamiz. Demak, Samarqanddan, Buxorodan, Termizdan tayyorlagan lavhalarimiz uchun BBC O'zbek xizmatini ijtimoiy tarmoqlarda va bbcozbek.com'da kuzatib boring. Rahmat.